Tinchlikmi? Nimaga bizni chaqirtirdingiz? Hey, tush. Hozir sazan ilinadi, sazan. Sazan deydimi? Tushunarli. Eringizni hoziroq olib ketamiz. Doktor, to'xtang. Ha? Ertaga olib keting. Nimaga? Mani ham rosa baliq yegim kelyotgandi. Unda men ham sizlar bilan obed qilib olaman. Ketdik. Butun bir boshli odam kasalxonadan qochib ketadi, sizlar bexabarsizlar. Uyat, nima ahvol bu? Meni aloqam yo'q, men tozalovchiman. Tinchlikmi, doktor? Ana keldi o'z oyog'i bilan. Ha, men buni taniyman. Bemor topildi. Adboy. Nima qilganingiz bu? Butun kasalxona siz orqasidan qidirib yuribdi. Butun shahar oyoqqa turdi. Nimaga qochdingiz? Qochganim yo'q. Ertaga qochaman. Bugun repetitsiya qildim. Bobik, zerikdingmi? Ko'chalarni aylanib kelamiz. Yiroqqa. Bobikni aylantirgani olib chiqdingizmi? Qanaqa Bobik? Botinka-ku bu. Botinka bu, botinka. Tavba. Bobik, doktor bopladiga. Bular bizni ahmoq deb o'ylaydi shekilli. Eshitaman. Assalomu alaykum. Men sizga hozir futbolchilarni rasmini ismi bilan birgalikda ko'rsataman. Ularni o'qib berish kerak bo'ladi. Sizni qay darajada futbolga qiziqishingizni bilib olamiz. Neuer. Neuer. Og'a siz zo'risiz. Sizdan zo'ri yo'q, og'a. Neuer. Neuer. Tanimayman. O'yiningga ham dedi, stadioningga ham dedi. Neuer, Neuer. Neuer. Levishting. Lewandowski. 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 Tanimayman. Man bu futbol, man tushunmayman futbolga. Man futbol haqida savol bermang. Eng yomon ko'rganim o'zi futbol. Просто bularni ismini o'qib berishingiz kerak. Robert Lewandowski. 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 Maguire. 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 Maguire ko'r- Maguire. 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 Courtois. Kartaus. Coutras. Cartion. Courtois. Husanov. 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 Husanov? Abduqodir Husanov. O'zbegim.